yo ukrainani tanlashing kerak dedi yo rossiyani dedi o'zbekiston vatanim manim bu nimaga taqib yursin o'zbek bo'libdi? siz donetsk bilan luganskga ham qo'shiq borib mana bu qo'shilar ko'p bilar ekansiz aytasizmi homiylik qilamiz deyishdi man aytdim yo'q dedi. o'zbekistonlik velosipedchi sayyoh xursand sherov yana moskvaga o'zining velosipedida yetib keldi shu yilning yigirma ikkinchi iyunda toshkentdan yo'lga chiqqan san'atkor va sportchi sherov besh oy yo'l yurishni reja qilib chiqqan bu sherovning taniqli sovet va ozarbayjon qo'shiqchisi muslim magamayev xotirasiga bag'ishlab qilingan birinchi marafoni emas ozodlik o'zbek hofizining o'zbekistondan rossiyaga oldin velosipedda qilgan tashriflari haqida maxsus lavhalarni efirga uzatgandi muslim magomayev tasviri tushirilgan maykada jami besh ming olti yuz kilometr yo'l bosgan xursand sherov nima uchun velomarafonni o'zbek mumtoz san'atkorlariga bag'ishlamagani nima uchun u aynan muslim magomayevga bag'ishlaganini aytadi avvalambor bizni ham ulug' ulug' san'atkorlarimiz bor agar mana bu rasmni o'rniga botir zokirovni targ'ibot qiling yoki ma'murjon uzoqov komuljon otaniyozov rahmatjon qurbonovlarni deganda <mimic> men labbay deb javob bergan bo'lar edim afsuski bunga e'tibor yo'q gap muslim magamayevda emas ozarbayjonda emas o'zbekiston davlatini targ'ibotiga chiqqan edim agar Azadbek, Nazarbik, işte, klasma, men namını, otasımsa, man agar ozodbek nazarbekov manga shu ishni qilasizmi men sizga yuklayman davlatni nomini bayrog'ini xalqini oldida o'tasizmi desa man qilib o'taman deb javob berardim afsuski bunga e'tibor yo'q chunki buni to'g'risi butun o'zimizni o'sha davlatimizdagi xalq ham biladi man borganman murojaat qilganmiz hattoki yonimda sherigim bo'lgan afsus biz hech narsa qilolmaymiz degan bizdan yordam kutmang degan qilsangiz o'zingiz uchun qiling degan mana manga aytishdi siz donetsk bilan luganskga ham qo'shiq borib mana bu qo'shiqlarni ko'p bilar ekansiz aytasizmi homiylik qilamiz deyishdi man aytdim yo'q dedim тem bолее mana bu davlatni bayrog'i bilan yuribsiz ekan dedi u davlat ha hattoki man ukrainadan ham xuddi shu ahvolga tushdim chunki men qrimga kirmoqchi edim ukrainadan yo ukrainani tanlashing kerak dedi yo rossiyani dedi agar rossiyadan unga kirsangiz qo'ymayapti undan kirsangiz rossiya qo'yapti mana shunday vaziyatlar buga nima xafa bo'lishim kerakmi yo'q xafa bo'lmayman bo'pti shunaqa ekan deb qaytib ketaverdim endi o'zbek estradasida to'g'risini aytsam man o'zbek estradasini faqat shu o'zim nimaga chiqib ketganimdan beri eshitmayman chunki qaysi birini eshitsam hammasi aralashib ketgan fonogramma o'lik ijro a buni oxiri voy nimagaki chunki biz ko'p narsalarimizni tiklashni o'rniga har bir davlatni da o'zini milliy poydevori mustahkam bo'lishi kerak avvalambor mustahkam deganda de, masalan milliy qo'shiqlarimiz oshu ma'murjon uzoqov jo'raxon sultonovlar tavakkal qodirovlarni ashulalarini yangi zamonaviy haligi ohanglarda aranjirkalarda qilib chiroyli milliy musiqalar bilan yaratadigan ijodkorlar ham bor har bir san'atkorni o'ziga yarasha yutuqlari bor kamchiliklari bor va qiladigan ishlarini qoldirib ketadigan izi bor safarlar zaqiga oshiq necha ellarni kezdim men axir bildim aziz yurt bangidan alono ekan do'stlar bu degani qancha dunyoni man kezib aylanib yurgandai baribir o'zimni tug'ilib o'sgan yurtim jannat makon o'zbekiston xalqi o'zbekistonni diyori va oila bola chaqalar ko'z o'ngimda bo'ladi shuning uchun ikkita maqsadim bor agar o'zbekiston tomonidan shu narsani bajaring velosipedda shunday ish qiling desa man shoh boburni izini bosib o'tmoqchiman boburni izi o'tadigan joylar juda mashaqqatli joylar afg'oniston tomonlari ipak yo'li va butun o'sha vodiydan boshlangan ipak yo'lini to hindistonga borib o'tadigan yo'lni bosib o'tib bobur nomini va ikkinchi o'sha agar san'atkorlarni tanlasa man botir zokirovni nomini ko'tarib tanlagan bo'lardim va shu yurish velosipedda yurish veloprobegimn shularga bag'ishlagan bo'lardim